Shuning uchun aytmoqchi bo'layotgan gapimiz ayol kishi itoat qilsin. Eriga itoat qilsin. Erini jahlini chiqarmasin. Eriga sizga tegib nima ko'rdim bu hayotda demasin. Eng yomon gap shu ayol kishining. Palonchiga tekkanimda meni zo'r olib yuradi degan gap bu gap eng yomon gap azizlar. Erkak kishini juda ham qalbini og'ritadigan gap shu men. Ayoldan shu gapni eshitishlik. A palonchiga tekkanimda palon mashinalarda yurardim, palondagi uylarda yurardim, u bo'ladi, bu bo'ladi. U seni rizqing, ey ayol eshit. U seni taqdiring, u Xudoning ishi u. Mana shu erkakka tegishing, shu uyda yashashing, shunaqa ovqat yeyishing u Allohdan u Xudoning taqdiriga rozi bo'lmaganlik hisoblanadi bu. Allohga bosh ko'tarish hisoblanadi. U erkak kishi oddiy bir sabab xolos. Shu erkak sababidan Xudo senga rizq beryapti. Xudo taqsim qilgan rizqqa norizolik bo'ladi. Boshqa aytayotganimda boshqacha bo'larmi? Lekin chet el mes etil olib yurardi mani. Boshqa aytayotganimda mani boshida ko'tarib yurardi. Deyishligi ayol kishining Allohning rizoi qazoi qadariga rozi bo'lmaslik hisob. Xudoga shikoyat bo'ladi. Bir qatto gunoh. Bunaqa deyishlikdan ayol kishi saqlansin. Qanoat qilsin, shikoyat qilmasin. Sizga tegib nima ko'rdim? Nima qilib qo'ydingiz menga? Nima qilib qo'ydingiz? Deydigan ayollar ham bor-da. Erini ko'ziga o'qrayib tikka qaramasin ayol kishi. Ayol kishi hech qachon eriga qovog'ini solmasin. Eriga yomon nazarda qarab quloq solayotgan nazarini Alloh qiyomatda jahannam o'ti bilan to'lg'izadi. Alloh rozi bo'lmaydi. Alloh o'zini roziligini erini roziligiga bog'lab qo'ygan ayol kishi shuni yaxshi bilib olsin. Yaxshi bilsin shuni ayol kishi, Xudodan qo'rqsin. Bekorga payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam Isro kechasida Jahannamni men aylanib ko'rdim. Jannatga qarasam, jannatga kirayotganlarda aksari kim? Faqirlar bo'ladi deganlar, kambag'al insonlar bo'ladi qarang. Jahannamga kirayotganlarda qarasam, ko'pi ayollar ekan. Chunki ayol kishi noshukr bo'lib qolar ekanda, eriga itoatsizlik qilib qo'yar ekan, noshukr qilib shikoyat qilib eridan kimgadir shikoyat qilib qo'yar ekan. Hech qachon ayol kishi erini ayiblarini ko'chaga chiqib, qayna otasi bo'ladimi, ya'ni o'zini onasi bo'ladimi? Kelin o'zini onasi. O'zini qayna singlisi bo'ladimi, o'zini qaynog'osi bo'ladimi? Hech qachon erini uyida bo'layotgan kamchilik aybini ko'chaga fosh qilmasin. Hech qachon. Bu ham erga itoatsizlik, erga osiy bo'lish, Allohning g'azabini keltiradigan narsalardan. Jahannamiy ayolning sifati shu bo'ladi. Erini uyini ichidagi ayblarni ko'chaga olib chiqib yoyadi. Darro o'zini onasiga telefon qilib, onajon ha, buna qilyapti. Onajon ha, buna qilyapti. O'qibdi, bu qibdi. Nima qilgan taqdirda ham? Nima qilgan taqdirda ham? U sizni eringizmi? Nafaqangizni qilyaptimi? U sizni boqyaptimi? Harakat qilyaptimi? Oilamni bola chaqa deb ettalab sahar ichib ketib bejora kechpayt kelyaptimi? Qo'pol bo'lsa ham eshakda ishlab ko'chada sovuqda sovuq demay, issiqda issiq demay. Erkak kishi qanaqa ayb qilgan taqdirda ham hech qachon ayol kishi darro telefonda o'qibdi, o'qibdi, dadajon, u dadajon, oyijon bu. Yo singlisiga, yo opasiga shikoyat qilmasin, aybini tashqariga olib chiqmasin. Xudodan qo'rqsin, Xudodan qo'rqsin shuni ayollar. Xudodan qo'rqsin.